Altın alma, dua al. Dua altın emes mi değerlerin değil. Atasının duasını alıp kette iş başlayan hankalı İbrahim Kasir'in oğlu, izdaşı, işbilerman, tedbirkar Müzeffer Bik bugünkü günde Hankanı Kalk Merkezi'nde artil dükkanını açıp yurttaşlarımıza bir minnet hizmet gösterttirdiler. Bu dükkanda ne fakat mevki teknikeler, belki yeni biznes başlayan yaş tedbirkarlarımız için fıltapadığın teknikelerim set elden keltirilip şu dükkanda satıldı. O'z uchun eng munosiblarini xarid qiluvchi yurtdoshlarimiz diqqatiga Samsung, Avalon, Chivaki, Artel mahsulotlarini ko'p miqdorda xalqimizga yetkazib kelayotgan Muzaffar Niyazmetov ishbilarmonligi tufayli dunyoning yetakchi kompaniyalari tomonidan sertifikat hamda qimmatbaho avtomobil bilan taqdirlanib, asl mollarni mijozlarga taqdim etib kelmoqda. Bugungi kunda Xonqa tumani markazida joylashgan Artel do'kondan eng past to'q kuchida ishlaydigan Rossiyaning Bryusa, Pazit, Indizit, Atlant muzlatkichlarini 10 yil kafolati bilan xarid qiling va uzoq yillar mobaynida sifatli mahsulot xizmatidan bahramand bo'ling. Ushbu do'kondan faqat muzlatkich ishlarni emas, balki Samsung, Avalon maishiy texnikalarini ham 10 yil kafolati bilan sotib olishingiz mumkin. Sifat darajasi barchaga manzur bo'luvchi barcha maishiy texnikalar jam bo'lgan do'kondan. Yozda muzdek, qishda iliq havodan uy sharoitida bahramand bo'lishni xohlovchi yurtdoshlarimiz past to'q kuchida ishlaydigan AUX konditsionerlarni ham aynan ushbu do'kondan 5 yil kafolati bilan xarid qilishlari mumkin. Bu hali hammasi emas. Xandalot mahsulotlari ishlab chiqarishni yoki lazzatli taomlar bilan muzqaymoq mahsulotlar bilan xalqimizga xizmat qilib, o'z biznesini yo'lga qo'yish istagidagilar uchun Xitoydan keltirilgan duxovka, non pishirish pechkalari, xamir qoradigan apparatlar, gamburger, lavash, cheeseburger tayyorlashga mo'ljallangan hamda sharbat chiqaruvchi uskunalar, chevarlar uchun mo'ljallangan har xil turdagi tikuv mashinalarini, shuningdek barcha turdagi maishiy texnikalarni 1, 2, 3 yilga pasport hamda plastik kartochka evaziga xarid qilib, o'z bizneslarini yo'lga qo'yishlari mumkin. Shuningdek, mijozlar og'irni yengil qilish maqsadida 2-chi qavatda xonadoningiz ko'rkiga ko'rk bag'ishlovchi har xil turdagi va o'lchamdagi, milliy hamda zamonaviy uslubdagi, mayilligi hamda jilokorligi bilan ajralib turuvchi yirim gilamlar sotuvi ham yo'lga qo'yilgan. Endilikda Odilbek Niyazmetov do'kon filialini Yangiariq tumanida tashkil etib, Yangiariqlik yurtdoshlarimizga ham zarur maishiy texnikalarni yetkazib bermoqda. Mo'ljal Xonqa kinoteatri yon tomoni. Murojaat uchun telefon va manzilimiz ekraningizda. Nafaqadagi yurtdoshlarimiz ham mahsulotlarni pasport hamda plastik kartochka evaziga xarid qilishlari mumkin. Ming marta eshitgandan bir marta kelib ko'rganib keldik. Xonqadagi Artel do'konda gap yo'q.